Aka taassurotlaringizni ayting. Nima, qalay, yaxshimi? Juda chiroyli. Yoqdi bizga. Sizga yoqdi? Ha. Nimasi asosiy ko'proq nimasi yoqdi aka? Bundan kvadratni oz ketar ekan material. Kim chiroyli chiqarar ekan? Ya'ni juda yoqdi. Ham chiroyli, hamma yoqiydi. Ya'ni uyda egasi ko'proq foyda. Ha, foyda. Hamma tarafdan zo'r bizga yoqdi. Aha. Yo'q, mana akamiz o'zlari xolis usta, baqada yana bitta usta. Aka sizdan ustamisiz? Yoqdimi mashinadan? Yoqyaptimi? Konechno yoqyapti. Bagatiy sedagimi? Uchun ko'rgan. Kelaman. Mana bu. Andavani ishlaysiz. Qarang, ras bu yoq ketdi, mana bu oqni yopasiz. Ras endi qo'yib olib yot. Endi bu yoq hozir. Bu yoqdan. Sobotni qo'l o'ynash kerak, kesdi. Xohlagan tarafga. Bosib turish kerak. Yo, bosmaysiz. Andavani o'zi qo'yib bersiz, andavani o'zi oqib ketadi. Andavani kuch bilan bosib qo'lingiz og'ritgandan ko'ra andavani o'zi qo'yib bersiz, o'zi mana oqib beradi. Ha. Andavani kerak joyda yumshoq qo'yish kerak, kerak joyda qotirish kerak bo'ldi. O'sha maqsad shu. Yo'q, sheshkala bo'lmasdi kerak. Iloji bo'lsa birinchi soyda umuman u ashibga kiradi. Hozir ko'p ustalarimiz hammasi urushi hisobini bilmagandan keyin birinchi kundan biz bo'lamiz. Lekin buni qulayligi men o'zimni tushuncham, men o'zi usta emasman-ku. Любой joyga qilsangiz bittada chiqaverar ekan-da, qulay ekan. Hali ekonomichni tarafi zo'r va ranglari uzoq chidamligi. Birinchidan ekonom va rang uzoq chidamligi. Men o'zimni fikrim. Barakotli bo'lsin, xayr, ehsonli bo'lsin, ishlaring, omadlaringni Alloh taolo o'zi bersin. Assalomu alaykum, Gazini bos kanal muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar. Bugungi videomiz Atachento to'g'risida bo'ladi. Bu nima degan savolga videoda oxirigacha ko'rsalaring to'liq ma'lumot beriladi. Sababi hozir uyda hamma remont qilyapti, lekin garantiyali kraska shunaqa narsalarda hech kim qayerdan olishni bilmaydi. Sveti qayerda bor? Garantiyasi qanaqa? Shular to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz. Sababi mana mutaxassis akalarimiz bilan va ustalar akalarimiz bor. Shular to'g'risida mana hozir ma'lumotlar berib, ranglarni va qancha garantiyasi bor. Ot ido ya'ni boshdan oxirgacha aytib beramiz. Akalar, ko'rib turibsizlar, faqat sizlardan bitta iltimos, laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar va adresini aytib o'tamiz. Videoda oxirgacha ko'rsalaring bo'ldi. Bo'lsam boshladik. Mana ikkinchi sloy urilish jarayoni. Hop aka. Bu 8300 bazamiz, super biyankamiz. Ikkinchi sloy urilish jarayoni boshlandi. Ikkinchi sloyda birinchi sloyda prosta devorni to'yintirish maqsadida grunt topka sifatida foydalanamiz. Premyerni gulini chiqazib qo'yamiz. Ikkinchi sloyda o'sha gatavishni bitgan varianti bo'ladi. Ikkinchi sloydan tek surib olib, keyin gul berish boshlaymiz. Klientni xohishiga qarab xohlasa yirik gul, xohlasa mayda gul, xohlasa shapaloq, xohlasa barqitni qilib figura berishni, gul berishni boshlaymiz. Bu bitadigan variantimiz. Bu super bianka. Bu endi abraziz uchun. Abraziz uchun bu. Abraziz uchun mana har xil gul bo'lyapti bu yerda. Bu yerda hozir mayda gulni ko'rsatib beramiz. Barqitni. Mana endi ikkinchisi. Bu qanaqa nimasi? Bu 003 bazamiz. Klientlarimiz har xil. Kimdir Atachentoni yaltiroq, bliski ko'proq bo'lsin dedi. Kimdir Pol Matvey bo'lsin dedi. Bu Pol Matvey biyankamiz hisoblanadi. Bu bunda asosan barqitni gullar, mayda gullar qilsak, chiroyliroq chiqadigan variant edi. Bu Pol Matvey. Uncha glansivisi pastroq. Undan oldingi biyankamiz glansivisi yuqoriroq. Hozir bitgandan keyin undan ko'rasiz. Rangini farqida bilinadi. Tepa buni bu qush, oq qush qanotiga o'xshab, patlarini chiqazib ishlasa bo'ladi. Bunda. Haqiqiy duxobani nimasini beradi, effektini beradi. Xo'p, endi mana rangli varianti, ya'ni svetnoy varianti bu sariqroq. Qanaqa rang deyiladi aka bu? Bu zolotistva rang deyiladi. Tabiiy, o'zi pigmenti. Bu hech qanaqa kolor qo'shilmagan bunga. Tilla rang. Boshqa firmalarda bu rangni berish uchun kollarda emulsiyaga sariq qilib tegini bera olish kerak edi. Bizlarda yutug'imiz unaqa qilish shart emas. Bu narsadan voz kechilgan. Buni prima ikkita sloyda oqni yopadi. Emulsiya berib o'tirish, ortiqcha harakat variant berilyapti. Bunday birinchi variant. Birinchi variant, bu ikkinchi variantda o'zi berilyapti. Boshqalarda lekin mana bu tigdek oqqa sariq emulsiya berib olish kerak. Yopmaydi ikkita sloyda ham boshqalarda. Bizlarda yutug'imiz ikkita sloyda yopadi.
Birinchidan ustanishni osonlashtiradi, ikkinchidan klientni ortiqcha xarajatdan qutqaradi. Ortiqcha rasod bo'lmaydi. Ortiqcha rasod bo'lmaydi. O'sha maqsadda ishlangan. Mana bu yerda svetlarning hammasi shunaqa. Svetlarni ko'rsatib o'tamiz. Do'zi bag'da odamlar borligi uchun qilganimiz yo'qdi. Ranglarda assortimentni ko'rib o'tyapsizlar. Bundan ham boshqa ranglar ko'p. O'zlaringiz ajrata olasizlar va pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Mana akalar, ikkita sloy bo'ldi. Uje tayyor varianti. Bunga ustiga narsalar surkalmaydimi? Qana bo'ladi? Lak pak nima bo'ladi aka? Qaranglar, bunda agar kuxniyada lak surkashinglar mumkin, chunki yog'i chirki chiqadi. O'shandan zashta qilish maqsadida boshqa joyga surish shart emas. O'zi vobshita bu materialga umuman lak pak ishlatish shart emas. Tarkibida ichiga qo'shganmiz bu narsani. Bemalol namlatdan namroq qilib, bemalol artaveradi. Keyin buni faqat professional ustalar ishlatadimi aka yo'q bo'lmasam yangi boshlagan ustalar ham ishlataladimi aka? Buni shunaqa ishladik. Biz o'sha jarayonda oddiy birinchi marta qo'liga andoy ishlagan odam ham ishlatsin. İşte, professional ham ishlatsin, oddiy usta ham ishlatsin. Ha, demak maqsad shu bo'lgan. Hamma ishlatsin. Xohlasa klientni o'zi borib o'zi ursin. Aha. Maqsad bizada shu. Xo'p, mana shu bitta paqirda necha litr bo'ladi, kilo bo'ladi, keyin necha kvadratga yetadi? Bu chelagimiz 5 kiloga mo'ljallangan. Aha. 1 kilomizni, masalan, professional ustamiz 10 kvadratgacha. Agar birinchi marta andoy ishlatganlik, примерно 1 yoki 2 kvadrat yutqizadi, 7-8 kvadratga. Demak, agar ekonomiya shunday qilib uraman, nomiga atash shunday qilamasa, 15 kvadratgacha turib beradi. Demak, sababi tarkibi geliy. Aha. Cho'ziluvchi. Yangi o'rgangan, demak, bir 7-8 kvadratga, agar yaxshi usta bo'lsa 10 dan 15 kvadratga. 10 dan 15 gacha bemalol oboradi. Oboraveradi. Mana ranglarni yana qaytarib ko'rsatib o'tamiz va mana tayyor bo'lgani va bundan keyingilarini ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, ustaga, qaysi birlaring usta? Sizmi, sizmi? Ekovlaring ham usta, qarab turinglar. Endi ekov ustadan bitta o'zlaringni tortib ko'ringlarki, bir o'zlaring baho berasizlar, xolis baho berasizlar endi mana shunga. Shuncha ana usta akalarimiz turibdi va professional mutaxassislarimiz turibdi. Endi aka, olaveringda, o'zingiz qanaqa ishlasiz, mana andavani oling. Ana endi to'k olaverasiz, shoshilmasdan aka, kak uyda ishlaganda ishlaverasiz. Bo'ladi. Bo'ladimi? Aha. O'zingizga nima moslaydi? Xatolarga ham uzr so'raymiz shu tarafiga ham, ama realni bo'lgani yaxshi. Tushunib turibsiz. Aha. Ya, to'g'ri, to'g'ri. O'zi lubbi odam aka, lubbi odam sraz vazib etib yugurtirib minalmaydi u. Avzal dotga yo'qmizda? Ha. Birinchisiga baribir nima qilgan yaxshi-da. Realni mana ustamiz. Yo'q, hozir birinchidan to'g'ri, bitta narsa hayajon bor va kamera bor va ko'pchilik shuni ham hisobga olasizlar. Va birinchi martasi lubi odam ham nima qiladi, lekin epladilar, ancha-muncha eplab tashlayaptilar. Zo'r chiqyapti. Birinchi sloyda devor yo'q bo'lasiz. Grunt topib kislot yo'q bo'lasiz. Siz qanaqa gul qilishingizni oldindan bilib oling. Mayda gul, yirik gul. O'shanga qarab birinchi sloyni tayyorlaysiz. Keyin iloji boricha qiling. Mana bunaqa mazoklar ashibka. Ha, ashibka. Umuman mazok qolmasligi kerak. Burchakdami? Yo'q. Mana havochalar, havochalar. Mana bunaqa mazoklar bo'lmas. Siz bo'lmasligi kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Endi birinchisi endi jicha xato bo'ladi. Birinchisi zo'r. Birinchisiga zo'rmi? Ha, chutki birinchisi bo'ldi-ku. Quriydi. Qurigandan keyin ikkinchisini xuddi shuni yoyib olasizda, gulizni maydalab chiqazib olasiz. Mana buni sal yozib yoring, mana shunday mana shunday. Mashchakilik. Endi qarang, birinchi sloyda andavani bering, ko'rsatib beraman. Birinchi sloyda andavani mana ikkita bakoyda ishlatsangiz, gul berganda qornini ham ishlatish boshlaysiz. Bu proses sizga yoyib berishga, qorin gul berishga. Mana shu gulni ko'rib olaylik. Bu endi ikkinchi sloyda. Bitta qurit olaylik. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, endi keyingisini ko'ramiz. Endi sizdan bitta urib ko'ring. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, mana bo'ldi. Yo'q, bitta ko'ring, ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir ko'p olib kelganmiz. Endi rost tayyorlashdi, bitta nima qilib ko'ravering, Pavlovich kim so'kmaydi, nima qilmaydi. Mana endi ikkinchi stakanimiz. Ziyal ustadan. Oma ziyal ustadan. Oling aka, o'zingiz bir nima qilib. Bismillahir rahmonir rahim. Yo'q, o'zi birinchi marta bu bo'lsa kerak ekan. Mana birinchi marta surishlar ekan. Bo'ladi. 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 Keyin devorga bundan osonroq urasiz. Ha, ha, oson-a? Ha. Chunki bu disp keyin gruntovka, eng yomon gruntovkani urganmiz.
Osha eng yomon guruh topkada ham effektini ko'rsatish maqsadida. A devorda qaq bo'ladi shpakor qurigan, to'yingan bo'ladi. Uning hisobi ham shimish kamayadi, tezroq ishingiz tez ochib ketadi. Akmajon sizga petvoram shunda hozir. Ha, borsin yemiz endi. Devoringizga. Birinchi klient biz bo'lamiz. Lekin buni qulayligi men o'zimni tushuncham, men o'zi usta emasman u. Любой joyga qilsangiz, bittada chiqaverar ekan-da, qulay ekan. Hali ekonomichniy tarafi zo'r va ranglari uzoq chidamligi. Birinchidan ekonom va rang uzoq chidamligi. Men o'zimni fikrim. Ham endi mana bitta svetni yoqib ko'rsatamiz. Jichcha-pichcha birinchisiga sal nimalar bor, qo'ldan kelgancha. Sizda andavani trametrni gulini taraganda tushyapsiz andavani? Ha, biz o'shani ko'rgan. Kelaman. Mana qani. Andavani tushyapsiz. Qarang, raz bu yoqqa ketdingiz, mana bu oqni yopasiz. Ha. Raz mana bu qo'yib olib bu yoq, endi bu yoq toza, bu yoq ham. Svobodni qo'l o'ynash kerak, kesit. Xohlagan tarafga bosib tortaverish kerak. Yo'q, bosmaysiz. Andavani o'zi qo'yib bersangiz, andavani o'zi olib ketadi aka. Andavani kuch bilan bosib qo'lingiz og'ritgandan ko'ra, andavani o'zi qo'yib bersangiz, o'zi mana olib beraman. Ha. Andavani kerak joyda yumshoq qo'yish kerak, kerak joyda qotirish kerak, bo'ldi. O'sha maqsad shu. Yo'q, sheshkalar bo'lmasa kerak. Iloji bo'lsa birinchi soroyda umuman u ashibga kiradi. Hozir ko'p ustalarimiz hammasi urushni hisobini bilmagandan keyin mana bunaqa mazo qilib bo'rt turadi. Vizatini ikkita soroy bo'lish kerak. Hozirgi ustalarimiz ja shu surib ketgan bitta soroyda o'xshatib harakat qiladi. Unda stiklar paydo bo'ladi. Final ketadi. Ha, ertaga devordan otishlar bo'lgandan keyin kim aybdor? Usta emas. Material aybdor, lekin buni qonun qoidasi bo'yicha qilib qo'ysa, hamma yo'q. Olam gul ustun deydi. Hozir nima qilinyapti? Bu anaqa barxitni gul qilamiz bu. Bu Paul Matvey Biancamiz, super Biancamiz. Oxirgi jarayon bu. Bu oxirgi jarayoni Paul Matvey beramiz, emulsiyadan ozgina razisa qiladi. O'sha emulsiya qanaqa bitiklimizmi? O'sha qimmat emulsiyalarimiz bor, o'shalarga patent qilingan holatda qilingan bu. Lekin mana bu üstü Paul Matvey bo'lsa, mana TV'de yaltiroq chiqdi. Barxit chiqdi. Bu qanchalik nur ko'p berilsa, o'shancha effekt ko'rinadi. Qorong'ida emulsiyadan farq bo'lmaydi. O'shancha iloji boricha attishinda qilingan uyda attishinani kuchaytirish kerak. Chiroyli ko'rinasiz desa. Keyin ikkinchi jihati bu oldiga qizil kiyimda kelsangiz qizil rangga to'g'rilanadi. Sariqga sariqqa rang o'tish xususiyati kuchli. Xo'p, mana endi ko'kni ikkinchi sloyi, ya'ni pardozi boshlandi. Bu svetda, ya'ni yarkida ko'rinish jarayoni va mana svetsiz o'zida ko'rinish jarayoni. Mana bu yerdan bag'a birinchi sloy, bu yerga uji ikkinchi sloyga ketilyapti. Va mana bunaqa holatda cho'tki bo'lib chiqadi. Rangni o'zidan ham farqi yo'q. Devorga rozbuga tochish kerakmi, kafeda kelgan? Endi buni mikroni pigmentini mikroni 8000 mikronda. Mayda. Ha, trametrinizga 100 ham bo'lmaydi. Mikron qani toshdan bo'ladi. Toshdi. Bu 8000 mikron. Bitta pigmentni ko'rsangiz, mikroskop ko'rsangiz 8000 mikron bo'ladi. Devorni nolga chiqarib olish kerak ekan. Ha. Sindirib ko'rsangiz, bu farmaya. Ha, padmaya qilib devorni idealni qancha idealni qilsangiz, bu shuncha uni o'ynaveradi. Chiroyli ko'rinadi. Bu rangimizni Hagi, xalq tilida Hagi rang deyiladi. Hozirgi modaga o'tib kiradi. Modaga kiradigan modadagi rang. Mana shunisi. Mana shunisi. Hozir uylarimizda yangicha dizaynlarda, neo klassikalarda, mana shunaqa svetlarda, high-tech fasonda, fasonlarda shunaqa svetda foydalanamiz. Bu ko'k bo'lib ko'k emas, yashil bo'lib yashil emas. Qora ham aralashib ketgan, uch rang aralashib ketgan. Hakki svet. Ha. Yangicha rang mana. Va oma rangni ham oma dahshatligin ko'proq bir 60% yashilroq ekan. 70% ham deylik, qolgani qora bilan ko'k qo'shilib ketgan ekan. Baxmal bor u shunga o'xshab qo'yadi. Ha, ha. Baxmal material. Hadi. Qisqacha londacha tushuntirganda nos rang. Nos rang. Lekin cho'tki rang ama. Ko'rdilaringmi, mashin zo'r. Mana aka, buni qarab turing. Hayotiy rang bilan kamerada rang o'xshayapti, nima deysiz? Videoda qanaqa ko'rinishini hozir videoda boshqacha bo'lishi mumkin-da.
hayot tabiiy ham shunaqa chiqyapti, videodaqa chiqyapti. Videodaqa chiqyapti, bir xilmi aka? Bir xil, bir xil. Gap yo'q, mana endi bu videoda, ya'ni svetni o'chirib turib ko'rsatyapmiz. To'liq video bo'lyapti, sababi yana bitta narsani tushuntirib o'taylik. Bitta montaj, pantaj qilqib, hali fashka bo'lmayapti. Endi to'g'ri orada to'xtatilayotgan jarayoni bu yerda olib, manaqa pechkamizda, pechkachamizda quritayapti. Sababi videoda tezroq olish maqsadi. Agar to'liq quritaman desiz, endi bir yarim soatcha kutib qolamiz. Tez-tezda quritib, tez-tezda video qilyapmiz. O'shaning uchun video bo'linyapti, ajjonni ham tan olish kerak. Nima effektimi? Ha, aka. Effekti videoda ham, hayotda ham bir xil turibdi, bir xil ko'rinyapti. To'g'rimi aka? To'g'ri. Gap yo'q, mana akamiz o'zlari xolis usta va orqada yana bitta usta. Aka, siz ham ustamisiz? Yoqdimi mashinadan? Yoqyaptimi? Konechno yoqyapti, zo'rdan. Bagat esiga deganmi? Qalay, nima deysiz o'zi? Bunaqa svetlardan ko'p-ku hali bizda. Juda ko'p azarsizmen aka. Yana qasrang yoqyapti bu yerda. Sizga. Bu hozirgi mana. Mana shu sizga. Ha, mana shu. Hozir mana buni surib. Bu surilgan, ha, rangi. Mana material bilan solishtiring. Mana. Qasana. Baxmal, baxmal. Mana shu baxmal rangi, shuni ko'rmayapsiz ana. Akalar, mana o'zingiz bitta ko'rib qo'yasizlar. Hammatta mana bu matviroq o'tiribdi va bunaqa yiltiriqxon o'tiribdi mana ranglari. Ha. Mana o'tta jicha tortingda o'rtaga 3 xil rang ajrab tursin mana. Mana shu yerdan uzoqdan ko'rib turibsizlar. Mana shuni qilib turing. Mana bu qarab turinglar. Yo'q, mana to'sib olmayman. Mana ularni to'sib olmayman. Bu yerda 3 xil rang turibdi. Mana bu matviroq, bu yiltiriqroq. Mana o'zingiz ajratib olasizlar va mana o'zingiz bitimda stop qilib turaman. Rangni farqini tushunib olasizlar. Zo'r, aka zo'r. Akalar, yana shu orada bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Sarig'imiz jicha qurimayapti. Qurimaganligi uchun bu rang mana undan quyganmiz. Mana qarab turinglar. Mana shundan quyilgan nomerni ko'rib oldilaringmi? Nomerni ko'rib oldilar. Endi mana shu nomerda, qurigan jarayoni. Bitta o'zlaring baho berasizlar va bitgan jarayoni. Endi mana lampochkani yoqib, tepalardan to'liqroq variantda bitta olib beramiz. Mana mana shu raqam, shu va mana endi qurayotgan jarayonda. O'zingiz baho berib va kommentariyada albatta yozib o'tinglar. Mana endi ustakamiz o'zlari olyaptilar. Bu nechinchi sloyi? 2-sloy. 2-sloyda boshlayvering aka. Qani? Pardoz mana ikkita ustakamiz o'zlari jivoy holatda, qani, ya'ni nima demoqchiman? Tabiiy o'zlari qani ranglar chiqarib ko'rishyapti. Va birinchi marta o'zlari tayyorlab ko'rishyapti. Birinchisida to'g'ri, hamma professional darajada bo'lmaydi-yu, lekin chutki chiqyapti. Birinchisiga zo'r chiqyapti. Ash yopmagan joylarni yopdi-ku. Aka, taassurotlaringizni ayting. Nima, qalay, yaxshimi? Juda chiroyli. Yoqdi bizga. Sizga yoqdi? Ha. Nimasi asosiy ko'proq nimasi yoqdi aka? Bundan kvadratni oz ketar ekan material. Kim chiroyli chiqarar ekan? Ya'ni juda yoqdi. Ham chiroyli, hammaga yoqadi o'g'lim. Ya'ni uyda egasi ko'proq foyda. Ha, foyda. Hamma tarafdan zo'r bizga yoqdi. Aha, uyda egasiga foyda va ham chiroyli hamda? Ha, ham chiroyli ham, sifati ham hamma tarafdan. Bachkan narsa bor. Qornini bunash qiling. Qornim nasaki, ha, bo'ldi. Ushlab turib o'rgan. Mashina qarasak, basmorga qolib qo'llanadir. Har xil. To'rtorimiz qibla. Xohlaganday o'ynatavering. Mana bu kesishi mana qotirib qo'ymaydi. Mana bu narsa hamda ishlash kerak. Yengil, yengil. Chiqyaptimi? Daje mana tirsangiz ham qotirmay. Tirsak, bu yerda ana shaybasi bo'shab qolgan temirlar bo'ladi-ku, tushunasizmi? Demak, qo'lda ham bitta narsa ekan, xullas любой stilda olsangiz gul chiqar ekan. Siz o'zingiz ko'rsatib bering aka, o'zingizga ko'rsatib bering aka. Men professional. Men birinchi sloydi yopmagan joylarni olib keting-da. Siz. Ha. Qanaqa ishlashi? Gul berasiz. Misol uchun bitta gul berdingizmi, keyingisini haftor qilishga harakat qiling. Shu joyi. O'ng qo'lda professional ustamiz va yangi ustamiz. Ustaga qalay endi, yoqdimi, nima deysiz? Realni borini ayting aka.
birinci madde tartıp gördüm. Aha. Hazırca bitti diş yaptı, o zaman yok yaptı. Reyenli yok da bana, biz paktasız, biz nümasız, haliki sizi içki mecburluyken yok, doğruz. Ben uzun birinci madde tartıp gördüm. Yok da, sizki küngülcüydü buldu mu? Kolumdan kelardı, öyle yaptı. Doğ halısı. Üç alavete dayan. Bemalol olsa bo'ladi. Endi aka undan tashqari, mana ranglarimiz turibdi. Mana sizni o'zingizdan bitta suhbat olaylik. Bu qanaqa ranglar? Keyin mana qora juda ham boshqacha turibdi. Qani telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim-ku. Shunchaki gap emas, realni rang turibdi. Bu nimalardan tashkil topgan ranglar aka? Qarang, mana bu qorani chiqarish uchun agar oddiy oq bazaga color qo'ysangiz, 20 ta qo'ysangiz, shu qora chiqadi. Lekin blisk yo'qoladi. Ha, bu blisk bilan. Bu blisk bilan. Nimaga? Bu tabiiy pigment bo'lgani uchun blisk bilan ushlab qo'ygan. Ha. Qancha color qo'ssangiz bo'ladi, lekin tabiiy pigment yetmaydi. O'shaning uchun bu qora eng tuyomni qora bo'lib chiqqan. Boshqa firmalarda buni qora chiqarish u 2 litr bo'lmaydi. Ha. Bu bunda eng qora kuchli. Mana bu ikkinchisi natronning kojani nimasi? O'shaning uchun rangi ham boshqacha turibdi ekan-da. Yaltirib, blisni saqlab qo'ygan. Qo'llardan chiqazolmaydi. Bu tabiiy o'zining bazasi bu. Mana bu O'zbekistonda Manaman degan brendni bardoyisini birga bir kopiya qilganmiz. Mana shunisini. Mana shunisini. Mana shu rangni. O'zimga ham shuncha abrasachida, mana shu eng yoqqani shu bo'lgan. Bliski ham, guli ham hammasi zo'r. Bularni asosan bu ofislarga, bu orqa taraf sahnalarga qilsangiz, shunaqa qo'llar chiqadi. O'sha koja qilgandan ko'ra mana buni qilib qo'ysangiz, natural turadi. Ha, demak, kojani o'rniga o'ma realni hozir mana shu gapga qo'shilaman. Nimaga deng? Ofisda ham haligi juda ham bagati turadi, ham tillorang aralashgan, jigarrang ekan, zo'r turibdi. Qoraroq, hali to'ngliroq joyiga yiltirab, hali bu boshqacha rang chiqimda bo'lmasin deganlarga mana shu rangni tavsiya qilib qolgan ekanmiz. Endi qizg'ichroq ayollar bor, shunaqa ofislar desalar ham, bu ham zo'r ekan. Juda ham sahna qilinsa zallarga, sahna, televizor orqalariga vobshe bo'ladi. Mana shunisi. Xudo xolasa. Hammasi bo'ladi. Mana bu yerda yana mana bir rangimiz bor. Hozir haytikka eng zamonaviy rang bo'ldi. Xadovi bo'layotgani. Bu xadovi mana shu hozir. Bu menga ko'rsatib o'tamiz. Keyin mana bu rangimiz endi eng vobshe bo'laman. Qolaman degan ranglarimiz. Ko'k bilan fioletiy aralashgan ekan-a. Bir qarasangiz ko'k ko'rinadi, bir qarasangiz o'sha fioletiy. Hasilmida to'planaverar ekan-a bunisi ham. Kengisini ko'rsatib o'tdim. Bu mana bu rangimiz kim mana qiz farzandini yaxshi ko'radiganimiz xonasiga rozovini maslahat beramiz. Bu pol matvi, xolisi glansiy, xolisi buni rangda beradi, effekt beradi. O'zbekchasiga pushti. Pushti, o'tdi. O'zbekchasiga oddiy pushti, lekin mana nomerlarini ham ko'rsatib o'tyapmiz. Lekin assortiment haqiqatdan ham arziydi. Assortimentdan ham tashqari rang asosiysi, bu yerda rang eng zo'ri. Bu nimasi? Bu boshqa bazalarda P baza deyiladi. Buni granulasi 8 mingdan ham nima yiriroq bo'ladi. Bu grubiy baza hisoblanadi. Buni bazasi tabiiy rangi och navod rang. Mana shunisi, mana endi och navod. Biyankadan mana farqlanadi. Biyanka rastasini mana yonma-yon qo'ysa mana bilmas. Bu Bianca bu o'zining bazasi tabiiy. Uni bilinib turibdi, bu oqroq, bu novotor ham bilinib turibdi mana yaqinroq qilganda. Kimdirlar uyiga kiradi, masalan shu maniki ozgina otsenka 5 ga otsenka bersin, yengil high-tech neoklassikada bo'lsin desa, mana bir. Kimdir yo oppoq xohlayman, menga yorug'ni yaxshi ko'raman desa, mana Bianca tasavvur. Oqroq bo'lsa bunisi, maloshniroq, chiroyliroq bo'lsa bunisi. Turetski maloshni. Endi bundan tashqari yana bitta narsa aytib o'taylik, mana uni ko'rib turibsizlar. Faqat oq bir xilda emas akalar. Mana bitta qarab turinglar. Mashinani ham mayli qo'yib qo'yaveramiz. Mana oqdi, mana gullari zo'r o'qaylar. Assortiment ko'qaylar. 1 2 Bu ham maloshni 3 4 yonma-yon turdi, bir xilga o'xshaydi. 4 5 6 Mana pastdagi qaniydi? Mana 7 va mana o'zi bu jigarang qizg'ichroq 8. Ranglari o'zida ham. Bular 9 u bilan 10 ta kamida. Endi ko'rib turibsizlar, buni nimaga aytyapmiz? Yaqinroqdan bizdan tashqari kelganlaringda o'zlarining bittada farqini ajratib olasizlar. Mana uzoqdan bu svetda ko'rinish jarayoni va mana svetsiz ko'rinish jarayoni. Bu yerda ranglar juda ko'p. Bir xilda rang emas.
Ama numaraları var. Numaraları ahamiyet beresiler. Bir kılda renk emas. Bekorga kursatma yapız. Hamasi xalxir renk. Hozir bir 20 xil rangimiz bor. 20 xil rangimiz bor aka. O'qda ham 5-6 xil bor, keyin bunaqa svetnoylarimiz bo'lib, hammasi bo'lib 20 xil rangimiz bor. 20 xil rangimiz bor. Assortimentlar ko'p. Ustaga mana eko usta. Aka nima dedilar mana shu yerda videoda boshidan, ya'ni shu jarayonda boshidan shu yerda dedilarning o'zining fikrlar 100% qanaqasi ranglar yoqdi siz o'zlaringa? Bizga yoqdi. Hamma uslubi ham, texnologiyasi hamma yoqdi. Tortchi ham oson degan usta ham qiynalmaydi. Variant zo'r. Uydagasi ham yoqadi. Bizga tavsiya qilasizmi? Mayli, siz ustasiz, munqani. Sizga pul berishdim, berishmadi shuni maqtang deb. Yo'q. Berishgan. Bexosdan kelib qoldi. Bexosdan keldingiz, to'g'ri. Qiziqib ko'rdi, tortib ko'rdi. Siz odamlarga shu ranglarni, mana mana shu orqangizda turgan ranglarni tavsiya qilasizmi? Obzatini tavsiya qilamiz. Olinglar, bizga yoqdi. Real, ha? Bo'ldi. Agar sizchi mana sizga qaysi ranglar yoqdi mana shu yerdan? Menga hozircha mana seri. O'zingiz fikr bilan qo'y. Seri yopyapti. Aha. Mana shu o'z tayinlagan. Mana shu ham o'ta go'zal ekan, to'g'rimi? Mana mashinani bitta olinglar deb aytgan, mana svetga sal to'g'rilaydi-da. Mana shu svetga to'g'rilaylik. Mana sal qishatining, bo'ldi, sal aqimi oldimi? Yo, mana oldin aqi, ana. Odamlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman aka. Uylaringizni qilinglar, zamonaviy chiroyli. Iloji bo'lsa, iloji borcha aka. Mahsulot tortishga juda ham qulay. Birinchi marta tortib ko'rdim, bildim. Oson ham. Ha, qo'lingizdan keladi. Hamma taraflama. Bo'ldi, professional bo'lsin. Aniq olasizmi, oladigan bo'lsizmi? Ha, xaridorman birinchi olib ketaman. Qo'lni bering, gap yo'q. Birinchi marta aka, gap yo'q aka. Biz xaridormiz birinchi. Akalar, mana ko'rdilaring, o'zlaring fikrlaringni yozib qoldiringlar. Biz berolmagan, agar xatolarimiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirsalaring va telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Mana shu ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilsalaring, adreslarni aytishadi, yetkazib berish. Agar uzoqroqda bo'lsangiz, bu Farg'ona shahrida, sentrida, qoq markazidamiz.